To'g'ri, 50 dollar kuniga yomon emas topish. Lekin sen bilan qiladigan ishimiz oldida bu choy chaqaga ham arzimaydi, to'g'risi, ukam. Gap ko'paytirmaylik, nimani o'g'irlaymiz? Qizlarni yuragini o'g'irlaymiz. Kir, oynadan qarama. Ye. Ustoz! Ha, 11adagi Behruz mashina urib ketibdi. Qo'y, hozir televizorda ko'rishar ekan. Voy, ana. Irina opa, menga qaranglar. O'quvchilar, yig'inglar, hammasini yig'inglar, aktivizorga yig'inglar. Sizlarga olib bergan televizorim bor-ku. O'shani qo'yinglar, hozir o'quvchimiz televizorda ko'rsatar ekan. Uni qizlarni hojatxonasiga kimdir D plyusga yurak chaqib qo'yibdi. D direktor, S sekretar bo'lsa kerakda. Unaqa bo'lishi mumkin emas, men bilaman. Siz qayerdan bilasiz? Просто taxmin qildim endi, nima deysan endi? To'xta, sen qayerdan bilasan u narsani? Ha, endi men gap yo'qda gapirdim-da, ustoz. Bor darsingga, boshim qotirma. O'chirtirish kerak o'shani. Uzr, o'rtoq. Nima qilyapsan? Xuddi urib qo'ygandek, nimadir g'oylatib qo'ygandek uzr so'rashingni qara. Uzr so'rasa ham. Ha, mayli. Qaysi darsga kiramiz? Ingliz tili. Ingliz tili ham. Bu qiz adasi Moliya vazirligida katta bir bo'limida ishlaydi qanaqadir. Xullas, katta-katta kompaniyalar bilan hamkorlik qiladi. Xullas, pul bomba. Nima, qizni o'raymanmi, otasini o'raymanmi? Gap eshitib turgin oxirigacha. Bu qiz o'qishdan tashqari kutubxonada vaqtini, bor vaqtini xullas kutubxonada o'tkazadi. Короче, o'qimishli qiz. Tushunarli. Bana bağlanır, utanır söylemez. Diz çöküp sana yalvarır, dudakların bana fısıldayıp William Shakespeare. William Shakespeare. Romeo va Julietta. Ko'rinishingizdan bu kitobni 5-6 marta o'qigan o'xshayapsiz. 13 marta. Zerikmadingizmi? Nimadan? Baxtsiz hayotingizda kitobdagi baxtni o'qib zavqlanishdan. Ismingiz nima? Romeo. O'zingiznikichi? Julietta. Vaqtingiz bormi? Nega? Ozgina ko'chani aylanardik. Kutubxona vashi zerikarli-da. Man uchun zerikarli emas. Xatga boramiz. Man hali boraman demadim. Bormayman ham demadingiz. Ismingiz nima? Sevinch. O'zingiznikichi? Aytdim Romeo deb. Voy. Manga har kun sizga o'xshagan qancha yigit shunaqa taklif berishini bilasizmi? Sizni farqingiz bor ulardan.